kitob mutolaa qilish kerak. Shu uchun men senga aytaman, kecha o'rtoqlaring bilan telefonda gaplashding, bilasanmi qanaqa so'zlar bilan gaplashganingni? Qanaqa so'zlar bilan gaplashdim? Hech bo'lmasa shu bugun shu muxlislar oldi meni uyaltirmang dedi. Ya ota-onangni uyalmagandan keyin muxlislardan uyalasanmi deb o'rtaga tashlayapman men shu gapni. Nima emish opa? Telefonda gaplashyapti o'rtoqlar bilan, kompot bo'lib qoldim emish. Nima degani kompot bo'lib qoldim? Kompot bo'lib qoldim degani? Bir qizni yaxshi ko'rib qoldim. Shu qizsiz. Kompot bo'lib qoldim deydi-da shu qizga o'zi. Kompot bo'lib qoladi. Qanaqa gaplashish? Zamonaviy gaplashish. Yevrgildim zamonaviy gaplashish usulida. Yana bir joyda nima deydi? Asalni qopqog'i ekan deydi. Nima u asalni qopqog'i? Asalni qopqog'imi? Figurasi. Dilnoza Kubayeva bor-u? Ha. Asalni qopqog'i. Yo'g'e. Dilnoza Kubayeva asalni qopqog'i bo'lsa, bu Nayzangul Yenayim bilan Klara Jalilova qora qozonni qopqog'i ekan.